Assalomu alaykum hammaga. Mana yana navbatdagi qo'ylarimiz 3 ta ona bolalarni so'raganlariga uchalasini ham bolasi qo'chqor jonivorlar. Enalari 4 tish, 6 tish, bo'ylari 80-85 atrofida inshaalloh. Mana shu qo'chqorimiz ham o'ta chiroyli. Bolani zo'r berib qo'ygan. Qo'ng'iroqchalari ham bor. Onasi ham xuddi shunday. Ana shu boshidagi onasi. Telefon raqam, nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Vodiy va Toshkent bo'ylab yetkazib beramiz inshaalloh. Qo'ylarimiz yeb ichishlari ham yo'q joyida. Chiroyli qo'zimizni enasi shu.